Birodarlar, yana bitta reja bor, duo qilib turinglar. Mana bu kitob. Bu kitobning oti Maraqul Falah. Bu Nurdil Izohni sharhi bu Maraqul Falah. Alloma Hasan ibn Ammar Shurumbuloni rahimahulloh bu kitobni tasnif qilganlar. Nurdil Izohni ham Shurumbuloni o'zi yozgan. Maraqul Falah Nurdil Izohni o'zini sharhi, ya'ni sharhini ham o'zlari qilganlar. Bir kitobni bir inson o'zi yozib, o'zi sharhlasa kuchli hisoblanadi, chunki o'zini irodasini o'zi chiqara oladi. Mana shu kitobdan Alloh nasib qilsa dars qilish rejamiz bor. Fiqh bu 5 ta shar'iy ahkomlar to'g'risida bayonotlar, ya'ni muxtasarni bir boshqacharoq ko'rinishi. 5 ta tahorat, namoz, zakot, roza, haj menimcha 5 ta rukun to'g'risida Hanafi mazhabining ajoyib asoslari keltirilgan. Shundan ham dars qilish rejamiz bor, birodarlar.